السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من اليوم سنادي طوال الليل. Bulgarya sağlıklı tarım üniversitesi 3. masifleri öğretmişim. Sonra sağlıklı tartışmalarında small şahslarla olabilen darama sağlıklı ve türler takdiri bu işe nazari basmaları bir ekmasımız. Hamamızı malum small şahslarla cevabı bence mandalarında bilmiyor, darama biz mavzumuz aslında normalde bir şekilde başlayalımız. Yani olduğumuz mavzularımızı görebilirlerimizde. Yani mavzu derecesi boyunca biraz sınavlarda small şahsılarını darama sonunu türlü oluşturabilir. Görebilirlerimiz. Yani itibarlarıyla ilgisayette yani small şahsılarını olabilen darama sonunu kimler türlü. Yani biz bir istof parası, çekilmiş parası ve paralı olmayan şahsılar. Yani biz bir istof resulkesi topken mandalarda darama sağlığını, tuğla uzunluğunu sağlıyor. Bu sağlık sağlık kambiyeti, yani sağlık şahslarında sağlık sağlık kambiyeti sıfırında sağlık tuğla uzunluğunu iki ülke bölümü. Yani rezidentler için ve non-rezident için. Yani Özbekistan Respublikası'nın berçe fukaraları, yani yaşam tüyen fukaraları bunlar Özbekistan Respublikası'nın rezidentler sağlıkları. Non-rezidentler ise Özbekistan Respublikası hududu ve imanlarında onun için daha olanakları, yani ketan bir türlü sonraki olunca, yani yani o sağlık turuna vakti günlerine sonra sonraki bir olamadı. Sonuç taslarında onlar gibi bir olma sonraki sonuç sonuçlar verildi. Bu oluyor. Yani bu Allah bir tarafta sorularda, turlaşlarda bu sorular. Yani bu yerde bir tarafı itibar kanat çıkan sistemi biz bütçeye sağlıklarına turlaşma, sağlık to'lovchi soliqlarni to'lashda elementlarini nuqtai nazardan qaror qilmoqchimiz. Ya'ni soliq to'lovchilar bor, aytib o'tganimizdek O'zbekiston fuqarosi, chet el fuqarosi, fuqaroligi bo'lmagan shaxs. Lekin soliq to'lovchi byudjetga to'lash uchun demak soliq obyektlari nimalar bo'ladi? Nima ekranimizda ko'rib turganmiz soliq obyektlari va obyektlari bo'lmagan joylari belgilab qo'yildi. Xo'p. Yani small şahsların cam davranmaları. Yani sonra kabiliyette muhtemel nazarına kadar edilen olsun. Biraz davranmada mehlendi hak türeş tarzdaki davranmaları. Bir modina hak tarzdaki davranmaları, mülki davranmaları, başka davranmaları. Yani mehlendi hak türeş tarzdaki davranmaları yeni böyle türeler. O bir vasıta mehlendi şart davranması gibi muvaffak, işler ve becerisi ve cizerisi de onun ya davranmaları. Yani asosiy small şahslar daromad solig'ini to'lovchilar bo'lib, ya'ni hisob kitoblarida mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlari bo'yicha ko'proq to'xtalib o'tamiz. Bundan tashqari, mehnatga haq to'lashdagi daromadlarga nimalar kiradi? Mana hamma ishlab turgan fuqarolar bo'lsa, ikki joyda olayotgan biraz navbatda mehnat haqi. Bundan tashqari, mukofot va ustamalar, kompensatsiya to'lovlari va hokazo. Ya'ni daromad solig'iga tortiladigan faqat mehnat haqi emas va qo'shimcha soliqqa tortiladigan daromadlar ham ushbu mehnatga haq to'lashdagi daromadlar tarkibiga kiradi. Xo'p. Mehnat shartnomasi asosida ishlaydigan xodimlar uchun asosiy bu mehnatga haq to'lash daromadlari kiradi. Xo'p, kompensatsiya to'lovlariga nimalar kiradi? Kompensatsiya to'lovlari asosan og'ir sharoitda ishlayotganlar uchun, bundan tashqari masalan shaxslarda ishlaydiganlar uchun, masalan avtomobil shaxsiy avtomobilda korxona faoliyati uchun foydalanganda bevosita kompensatsiya to'lanishi mumkin. Faqat unda yuridik shaxslar noqulay hududlarda ishlaganlar uchun shaxsiy koeffitsiyentlar hisoblashning eng yuqori summasi solda sirasiga oladi. Yuqoridagilarga eng kam shartni to'lovlarda deyiladi. Mabodo ushbu belgilangan me'yordan ortiqcha kompensatsiya to'lanadigan bo'lsa, bevosita ortiqcha to'langan qismga nisbatan soliq undiriladi. Misol uchun, umumiy kompensatsiya miqdori deydigan bo'lsak, kompensatsiya bo'yicha berilgan imtiyoz bo'lsa, bunga soliq hisoblanmaydi. Ortiqcha qismga maqomda soliq hisoblanadi. Masalan, avtomobil shaxsiy avtomobildan korxona manfaati uchun foydalanganda belgilangan
4 barobar miqdorda belgilangan bo'lsa, uning kompensatsiya to'lanyapti 6 barobar. Agar bu holatda 4 barobarga nisbatan soliq solinmayapti, ortiqcha 2 barobarga nisbatan soliq solinadi. Ya'ni kompensatsiya to'lovlarini to'lanmaydigan qismini chegarasi belgilab qo'yilgan. Ishlamagan vaqt uchun haq to'lash. Bevosita o'qish bilan bog'liq ta'tilga, ijodiy ta'tillarga haq to'lash. Masalan, oliy ta'lim muassasasi hisobidan olib qaraydigan bo'lsak, ilmiy tadqiqot ishlari bilan shug'ullanayotganlarga ijodiy ta'tillar berilishi bevosita bunday misol bo'lishi mumkin. Yoki 12 yoshga to'lmagan, 2 yildan ortiq bolasi yoki 16 yoshga to'lmagan noyob bolasi bor ayollarga berilgan qo'shimcha ta'tilga haq to'lash. Bevosita bular ham mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlar tartibiga kiritiladi. Endi mulkiy daromadlar yig'imlari kiritiladi. Bevosita o'zini ixtiyoridagi mol mulklari bo'lsa, masalan, uni ijaraga berishga olinadigan daromad. Masalan, o'zini foydalanishdan ortiqcha bo'lgan mol mulki bo'lsa, uni ijaraga berishga olinadigan daromad deb qaraydigan bo'lsak, bevosita bu mulkiy daromadlar tarkibiga kiradi. Yoki o'sha mulkni ijaraga bermasdan uni soliq orqali daromad oladigan bo'lsa, bu ham mulkiy daromadlar tarkibiga kiradi. Yoki ortiqcha pul mablag'lar bo'ladigan bo'lsa yoki qimmatli qog'ozlarni sotib olgan bo'lsa, dividend ko'rinishida foyda oladigan bo'lsa, bu ham bevosita mulkiy daromadlarga kiradi. Mulkiy daromadlarga nisbatan soliq hisoblash keyingi darsimiz davomida ko'rib o'tamiz. Moddiy daromadlardagi daromadlarga nimalar kiradi? Bevosita to'lov manbaida jismoniy shaxslardan daromad solig'i olinadi. To'g'ridan to'g'ri, ya'ni korxona xodimi emas. Korxona xodimi to'g'ridan to'g'ri. Jismoniy shaxsni daromad solig'i jismoniy shaxs tomonidan deklaratsiya topshirish vaqtida to'lanadi. Bevosita hammamizga ma'lum barcha manbalardan topgan daromadlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida har bir fuqaro yilda topilgan daromadlar bo'yicha mustaqil ravishda davlat soliq inspeksiyasiga deklaratsiya taqdim qilish orqali daromad solig'ini to'lashni belgilab qo'yilgan. Ya'ni bevosita mulkiy daromadlar, moddiy naqd tarzidagi daromadlar, endi mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlar bo'ladigan bo'lsa, buni bevosita soliq agentliklari tomonidan hisoblanishi uchun to'lov manbaida soliqlarni ushlab qolishi belgilab qo'yilgan. Xo'p, endi bundan tashqari boshqa daromadlarga nimalar kiradi? Ya'ni yuqorida aytib o'tgan daromadlardan tashqari boshqa qanday tarzdagi daromadlar bo'lsa, bular hammasi boshqa daromadlar tarkibiga kiradi. Masalan, pensiyalar nafaqalari yoki moddiy yordam, alimentlar, masalan, lotereya o'yinlaridagi yutuqlar yoki qanaqadir ilmiy loyiha yoki chet el grantlari bo'ladigan bo'lsa, bularga to'lanadigan bo'lsa ham bevosita bular ham bizga boshqa daromadlar tarkibiga kiradi. Jismoniy shaxslarda savollar. Endi bu yerda jami boshqa daromadlar keltirib qo'yilgan, bularda qaysi biriga nisbatan soliq to'lanadi, qaysi biriga nisbatan soliq to'lanmaydi, buni hozir kelgusida to'xtalib o'tamiz. Xo'p, endi bevosita jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ining solishtirma stavkalari. Mana 2019 yildan boshlab respublikamizda jismoniy shaxslarning daromad solig'i 12% belgilangan, bevosita 2020 yilda ham 3.12% saqlanib qolgan. Endi o'tgan yilgi 2014, 15, 16, 17, 18 yillarga to'xtalishdan maqsad, bu yerda shkalalar tartibida bo'ladi, ya'ni ikki yarim shaxsni barobarga nisbatan soliqlarni hisoblash belgilab qo'yilgan. Bevosita 12%ga nisbatan belgilanishi jismoniy shaxslarning daromadlarining deyarli ko'proq qismi o'zlarida qolishiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Ya'ni masalan 22.5%ga tushadigan shkaladagi masalan eng kam shaxs 10 barobar bo'lsa, u yerda hozir mehnatga haq to'lash eng kam miqdoriga belgilab qo'yilgan. 10 barobar bo'ladigan bo'lsa 2 milliondan ortiq daromad oladiganlarga nisbatan 22.5% tushadi. Endi oxirgi yillarda olib qaraydigan bo'lsak, bevosita ish haqi va unga tenglashtirilgan to'lovlarni ortishi hisobiga bevosita 12% qilib belgilanishi aholining daromadidan aksariyatini o'zida qolayotganligini belgilab beradi. Xo'p,
endi yuqorida aytib o'tdikda bor rezidentlarga soliq solish. Endi rezidentlar aytadigan bo'lsa, rezidentlar bevosita O'zbekiston Respublikasida doimiy yashovchi fuqarolar, bu rezidentlar hisoblanadi yoki bu yerda chegara bor, 183 kun va undan ko'p turadigan bo'lsa O'zbekiston Respublikasida. Bular rezident hisoblanadi. Masalan, rezidentni 183 kun deganda ketma-ket masalan birdan 183 kungacha bo'lgan oraliqdagi emas, ya'ni bir yil davomidagi jami O'zbekistonda turgan paytiga aytiladi. Masalan, misol keltirib bo'lgan bo'ldi. Masalan, Germaniya fuqarosi 2017-yilning 14 noyabrida 2 oy muddatga O'zbekistonga keldi. Ya'ni 183 kunlik oyga olib boradigan bo'lsak, 6 oyga teng. Masalan, yanvar oyida yanvar fevral oyida O'zbekistonda bo'ldi. Qaytib ketdi. Ushbu fuqaro yana qaytib masalan avgustda keldi. Avgustda to'liq bo'ldi. Avgustda qaytib ketdi. Undan keyin oktyabr, noyabr, dekabr oylarida O'zbekistonda bo'ldi. Bevosita o'tdi. Ya'ni yanvar, fevral bir yil davomida masalan 1 yanvardan boshlab 31 dekabrgacha bo'lgan oraliq hisoblanadi. Shu oraliqda qaysi muddatda bo'lishidan qat'iy nazar qo'shib hisoblaganimizda 183 kungacha yetib kelgan bo'lsa, bu borasida hisoblanadi. Agar 183 kundan ortib ketadigan bo'lsa, rezidentlar qatoriga kiritiladi. Bevosita strategik nishonga o'tishga o'xshash uni qancha bo'lgan deydi. Oxir mana 180 kun bo'lganda 183 kundan kam bo'lganligi bo'lmas, bu soliq solish maqsadida O'zbekiston rezidenti hisoblanadi. Ya'ni rezidentlar norezidentlarga belgilangan stavkadan chiqib bo'lgani uchun norezidentlarga nisbatan belgilangan stavkada solig'ni to'lashga to'g'ri keladi. Bevosita ushbu mavzumiz 6 soatga mo'ljallanganligi uchun shu mavzu darsimizda qolganini keyingi darslarimizda davom ettirishga harakat qilamiz. E'tibor